Nargiza hali ham kelmadimi? Xavotir olmang, mana hozir kelib qoladi. O'zi kechroq boraman deb qo'ng'iroq qilib qo'yuvdi. Ja, taltaytirib yuboryapsan bu qizingni o'zi ham. Kesin hali. O'zim bir gaplashib qo'yaman. Xavotir olmang, dadasi hozir kelib qoladi. Xavotir olmangmish. O'zi qizingni tarbiyasini sen buzyapsan. Ha nima desa olib berasan, qayerga desa yuborasan. Mendan yashirincha cho'ntagiga pul solib qo'yasan. Bo'ldi, dadasi. Bo'ldi, dadasilama. Hammasini o'zi sendan so'rash kerak. Bugun kech qoladi, ertaga umuman kelmay qoladi. Unaqa demang. Nargiza kelsin. Endi aralashmaysan. O'zim gaplashaman. Voy. Voy. Qayerda yuribsan? Nega qo'l telefoning o'chiq? Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Dadang ikkalamiz shundoq bilasanmi, xotirob o'tirdik. Hamma endi tarqaldi. Hammadan oldin keta olmadim, oyijon. Aksiga olib qo'l telefonimni quvvati ham tugab qopti. Yaxshiyam. Dadangga qo'ng'iroq qilib qo'ydi qizingiz deb bahona qildim, bilasanmi shuni? Bir bo'lib qoldi-da, oyijon. Sen bilan ertalab dadang gaplashar ekanlar. Hozir bo'lsa kirginda yotib uxlatasiz. Xudoga shukr. Sog'-salomat yetib keldi. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom, oppoq qizim. Oppoq qizim, maktabga ketishga tayyor bo'lmoqsiz-da? Ha. Yaxshi. Olinglar, osh bo'lsin. Ha. Nargiza qani? Kollejga tayyorgarlik ko'ryapti shekilli. Nargiza qizim? Labay oyijon. A tezroq chiqmaysanmi? Ovqating sovudi-ku. Xo'p, hozir. Assalomu alaykum, dadajon. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Qalaysan? Yaxshi. Nargiza qizim? Ha, dadajon. Nega kecha kech qolib ketding kechasi? Hamma o'rtoqlarim o'tirishgan edi. Bitta o'zim chiqib keta olmadim. Chiqib keta olmadim degan? Kap-katta qiz bo'lib qolding. Eng yomon ko'rganim tunda ko'chada qizlarning sandiroqlab yurishi. Nima? Sen ham o'shalarga o'xshamoqchimisan? Yo'q, men bunga yo'l qo'ymayman. Sayoq yurgan tayoq yedi deyishadi. Tinchlik, xotirjamlikni bersin. Ovqatingizni yemadingizmi? Bo'ldi, to'ydim. Yaxshi boring. Mayli, xayr. Sen ham yaxshi borib kelgin, xo'pmi? Ke, mana, ehtiyot bo'lib o'tir. Yaxshi borib kelinglar, kech qolmanglar. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Yaxshi baholani olib kelgin, xo'pmi, qizim? Bo'pti, mayli. Xo'p, xayr. Thank you.
Oyjon, bir marta kech qolganimga shunga shuncha baqirishlar kerakmidi? Qizim, bir marta musha? Xudo ko'rsatmasin, mana shu bir kun bir umringa tatishi mumkin. Yana gap qaytarishingni qara. Qiz bolani guldan nozik bo'ladi deyshadi, bilasanmi? Ko'zingga qarab yurgin. Boshqa qizlarga o'xshab kech qolib yurganim yo'q-ku. U mavuga kelmasam nima bo'lardi? To'xta. Taxmina. Ke, qizim. Taxmina. Assalomu alaykum, xolajon. Vaalaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, yaxshi o'tiribmiz, rahmat. Kichkintoy qani? Bugun maktabga boradimi? Boradi, kiyinyapti, hozir chiqadi. Ha, kecha yaxshi o'tirdinglarmi? Ha, mazza qildik. Faqat nima bo'ldi? Kechga qolganimga oyim urishdilar. Unga dadam ham qo'shildilar. Salom o'rtoqjon. Salom. Ha, nimalarni gapirib o'tiribsizlar? Kecha kech borganiga dugonangni oysi urishdi qizim. Ey, o'gay onada o'zi o'gayligiga boradi. Taxmina, nima deyapsan? O'chir ovozingni. Nima? Nargiza, qizim, gapiga parvo qilma. Shunchaki aytib yubordi, bilmasdan. Taxmin? Kim o'gay? Nimalar deyapsan? Gapir. Kim o'gay? Ayt. E oyi, Nargiza ko'p katta qiz-ku, hammasini bilish kerak. Nimani bilish kerak? O'chir ovozingni dedim. Xolajon, kim o'gay? O'gay emas. O'zingni onang qizim. Meni onam o'gaymi? O'zingni onang. O'zingni onang. Meni onam o'gaymi? O'zingni onang qizim, o'zingni onang. Gapiraveradi u ahmoq. Meni onam o'gay. Bo'ldi qizim, bo'ldi. Nargiza. Nargiza. Nargiza, shoshma Nargiza. Shundiza, demak, smetani qayta yozish kerak bo'ladi. Ha, xo'p bo'ladi, xo'jayin. Iya, qizim. Nargiza, senga nima bo'ldi? Tinchlikmi? Birov xafa qildimi seni? Gapir, qizim. Necha yillardan beri meni aldab kelgansiz. Siz yolg'onchisiz. Siz yolg'onchisiz. Yolg'onchi. Nega menga onam bo'g'ayligini aytmadingiz? Nargiza, shoshilma qizim. Qani o'tir. O'tirchi qizim, bafurja gaplashaylik. Siz yolg'onchisiz. Oyim ham yolg'onchi. Meni haqiqiy onam qayerda o'zi? Ha. Lola, seni haqiqiy tuqqan onang emas. Bu haqda sen ulg'ayganingda aytmoqchi edik, qizim. Ammo ming afsuski sen buni boshqalardan eshitibsan. Kechir, qizim. Meni onam qayerda o'zi? Sen onang. Sen onang hayot emas. U seni dunyoga keltirib oq, dunyodan ko'z yumgan. O'shanda sen 1.5 yasharlik chaqaloq eding. Onam o'lgan. Meni onam o'lganmi? Siz haqiqiy odam bo'lib turib, mendan shu gaplarni yashirdingizmi? Bizga qolsa aytmoqchi edik. Yashirmoqchi emasdik sendan, qizim, ishon. Ammo rahmatli buving toki katta qiz bo'lib uzatiladigan kun kelmagunicha onasini olganini aytmanglar. O'zini yetim his qilmasin. Yana
Lolaga o'g'ay ona deb qaramasin deb vasiyat qilgan edilar. Shuning uchun ham senga bu gapni ayta olmadik. Kechir qizim. Seni tug'magan bo'lsa ham. Lola uchun undan ham ortiqsan qizim. Kechalari boshingni tepasida bedor turib, allalab seni katta qildi. Kasal bo'lganingda, issig'ing chiqqanida, go'yoki uyg'ondi. Seni o'rniga men betob bo'lay deb Xudodan so'radi, yalindi, kuyindi. 3 yasharli go'dak eding. O'shanda o'tkir yuqumli kasallik bilan og'rib qolding. Shifokorlar oldinga hech kimni kirgizishmadi. Mumkin emas deb turib olishdi. O'shanda Lola men bolamni oldiga kiraman deb turib oldi. Axir u go'dak-ku. Uni yolg'iz qoldira olmayman deb ular bilan to'polon qildi. Sen Sen tuzalgach esa kasallik unga yuqib qoldi. U ham ancha betob yotdi. Bor gap shu qizim. Endi hammasidan xabardorsan. Nargiza qizim, oyijon. Ana oyim keldilar. Voy asalim. Ye. Bu nimasi? Kech bo'lganda ko'chada nima qilib yuribsizlar? Nargiza, senga ertalab nima degandim, qizim? Dadajonisi, qizimizni qo'ymang. Meni ozgina mazam bo'lmadi. Shunga birga dorixonaga chiqqan edik. Xo'p, mayli. Dadajon, boshqa hech qachon kechga qolmayman. O'zing aqllisan-u, qizim. Endi xushyorroq bo'lgin. Xo'p bo'ladi. Qizim. Ha, oyijon. Mana bu onangni surati. Xonangga olib kirib, osib qo'ygin.